Oğlum bak qaysi ish qilyapsan? Nina dema. Yo, botlagan ayligi uni hozir tuzalolsin. Qaysi ishlayotgan deb eshitdim-da. Yo, 6 oyga ishlamas ekan. Ha. 6 oy ekan. Gaz заправка ochilmas ekan 6 oyga. Olimboy o'zi bir yil malini 6 oyga ishga ochmadi. Gaz ham o'zi 6 oy bo'ldi o'zinikilaring. Ha. Qaraysiz? Ota ichkariga kirib ketdilarmi ota? Ha, uxlagan. Ha, bo'pti. Arvasi yomon ekan. Xatga tushmay qoldi. Hech qalampir tupida qo'ygan oshxonada. Faqirga yetmaydi. Yo'qsa unga turaman uni. O'zi achchiq bo'lib ketdi. Yo'q, benzinga chiqib turibdi. Hujjati bo'lmasa jarima solar ekan-ku. Endi tashkilotda mashinalarni kir deyotgan odam gazni shlagbaumda turgan. Shu gazni xo'jayini, to'g'rimi? Propan narxi ham oshar.